Ko'rgan u qanday qilib suya oladi? Unda og'ir bo'ladida, ozgina bo'lsa uyaladida unaqa qizlarda. U endi birovni tagida yotib inqillab yotgan payti qanday qilib suyaveradi? Qanday qilib Расслабиться qilib siyvoradi, siydirib yuborib sikkanmisiz shunaqa? E, onasini sizga sasigan isti u ayollarni siydiki bo'lib yomon sasiq chiqadi-ku. Qanday qilib buni Hatto siyvormasa, qayerdan bilasiz ayollar siydigi sassuqligini? O qanjaloq, men ayollarni bilasiz. Hojatxonasiga yaqinlashib, hojatxona, mana qara, mana bu yerda мужской, женской. Shunda ayollarni hojatxonasiga yaqinlashsak, biladi, siydiklarini ish keladi. Мужской da yo'q, onasi yo'q. Siz shularni hammasini ko'rib, poylab o'tirasizmi мужской, женский larni hidini? E, bu dalba, e, qo'ygo'cha, ertaga o'ynaymiz, o'la, mazam yo'q hozir. Yo'q, endi o'tiribmiz gaplashib. Давай, qara, o'laman, temperaturam chiqib yotibdi. Temperaturangizga qo'tog'im, yomon gapirmayapman-ku, gapirib o'tir. Xalatingizga qo'tog'im sizni, jigaring, xalatingizga qo'tog'im. O'tiribmiz gaplashib, ketmayman. Qiz nima deyapti? Boytam liftga chiqaman deb. Billa, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz, Gulsha opa, tuzimisiz? Bila, bir soatdan beri ko'sti tashiyman. Hoppa, bir soat man tortdim, chiqmadingiz-ku. Yozsam desam o'qolmasiz. Oxiri jahlim chiqib shunaqa statuslar tashladim. Nima buncha buni qiynayapsiz siz, Gulsha opa? Hozir manda nima gap Qoni bor? qaynayapti. Hozir. Nima buni buncha qiynayapsiz? E? Man sizga отчет topshirmayman. Mana qarang, tushing. Hozir. Man sizga отчет topshirmayman. Man bu bilan nimaga man gaplashib o'tiribman. Asalim, bizga xalaqit bermasin hech kim. Muhabbat, rahmat. Eshitdingizmi? Sigingiz qistasa, hovliga chiqsangiz, telefon bilan chiqing, man oldingizda o'tiraman. O'tgan safar tushdingiz, o'tirib jalla. Qani qizil ishtoningiz? Boring, siying, chishib siydingiz. Qizil ishton ko'rsataymi? Ha. Qizil ishton ko'rsataymi? Ko'rdinglar, o'tgan safar chishdi, tualetga telefonni qo'ying. Mana qizil ishtonda. Voy voy. Mana qizil ishton. Voy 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 voy. Mana qizil ishton. Oh. Mana qizil ishton. Nima? Voy haromi chol. O'tig'iz yo'ligini qarang, amga o'xshaydi. Bundoq quvasiz jalab. Mana qizil ishton, mana qizil ishton deysiz. Turibdi. Voy jalab ketyapti. Voy voy, ketib qoldi itvacha. Tekis turibdi qo'tog'i. Olmayapti mani. Jonlining miyasiga chiqyapti. Olsin itvacha, o'ldiraman hozir olmasa. Qochib ketdi. Qochib ketdi. Olmayapti itvacha. Sikaman hozir. Gapimni eshit. Nimaga ketib qolasiz? Gapimni eshit. Asalim? Bilan boshqa ayol bilan man mazza qilib sikishib o'tiraman gaplashib. San qo'tovoy bilan man bir minut ham tura olmayman-da, ishon. San bilan o'zing Men hech kimni bosing. yo'qmisan-da, go'chchi, bor qol. Man Yo'q, bu asalim, bu uzr. Yo, bilan naxu, yo boshqasi bilan man mazza Uzr. San haromi bilan o'ynasam bir asablarim buzilib ketadi. Uzr, Qo'toq uzr. ko'rsa, o'ynasan, qo'toq qilish kerakmi sanga naxu? Ha, bu uzr asalim. E, basharangizga bilan bir o'ynaysan, bir marta kelasan bilan bir marta bilan badimga urib ketasan, e, biladi. Uzr, bilan uzr. Ayolmisan, bilad, bu sanga bir vijdon bormi? Bir chiroyli, bir normalli gaplashib o'tiradigan. Bir kelasan, axir 10 kun bilan qolib ketasan, axir. Hop. Uzr. Yo'q, Man mana просто qarang, aytdimki, bundoq ko'rsatyapsiz, qo'tig'ingiz bormi, yo'qmi o'zi? Tekis turibdi-yu. Man shunga so'radim, qani u? Qo'toq, mana bu qo'toqmi? Bu qo'toqmi bu? Ha, ko'rinmadi, man ko'rmadim, shunga anqayib turdim, Ramazon uchun jonim. Man shunga hayron qildim, qani qo'toqchasi Ramchu akani? Og'zingga sizga qara, mana qara. Ana. Buni qara, buni qara, mana ko'ryapsanmi, harrom? Ko'ryapsanmi? Ana, nima u? Ko'rinmadi. Sani og'zingga sikasan haromini, bor, iltimos. Yo. Larim buzilib ketyapti. Voy jalab, qo'tig'ini qaranglar, ushlab olgan. Voy harom itvachcha cholon. Voy, nervist qiladi, nervist qiladi. Voy, qochib uzib ketyapti-de. Tani uzr deb olib o'tiribman.